Birinchi o'rinda o'ylaymizki, qanaqa dard xastaliklar tanamizni qiynaydi. Bilingki, bu narsada Alloh taolo bizni ogohlantirmoqchi: "Ey bandam, aslida o'tmishingga bir nazar sol, sani norozi bo'lgan joying bor. Alloh taoloni yaratgan vaziyatidan norozi bo'lib qolgan joylarimiz bor. Alloh taolo norozi bo'lgan vaziyatimizni yana qayta-qaytadan boshimizga sola boshlaydi va buni qachonki rozigarchilikka, qachonki kechirimga aylantirganimizda buni yechimi kelib chiqadi. Bu Qur'on oyatlarida ham, hadislarda ham aytilganki, san kechir, man kechiraman. Qachonki kechirsaylik, Alloh kechirguvchi. Allohning oldida biz kim bo'libmiz kechirmaydigan? Mana shuning uchun qachonki biz ota-onamizni kechirsaylik, o'zimizni kechirsaylik va qo'rquvimizni yenga boshlaganimizda har qanday kasallik, ishoning, yengilib chiqib ketadi bunda. Bu rost. Mana shuning uchun xo'p, bu narsani boshlaymiz. Tasavvur qiling. O'sha 6 yoshingizda yokida 8 yoshingizda yokida 10, 12, umuman 18 yoshingizgacha bo'lgan jarayonlarda onamiz tomonidan yoki dadamiz tomonidan qanaqadir so'zlar bilan haqoratlanganmiz yoki qanaqadir vaziyatlarda urushib qolganmiz, ular bilan tortishib qolganmiz va ular bizni ko'p martalab yerga urishgan yokida bizlarni haqoratlashgan. Aslida ular bizni himoyalamoqchi bo'lishgan. Go'yoki ular har qanaqa vaziyatlardan bizlarni qutqarmoqchi bo'lgan. Chunki ularni boshdan o'tganda likillama, xuniysan, bo'ying past, bo'ying uzun, semizsan, ariqsan, ipsizsan, chaqqonmassan, asta qimirlaysan, ivir-siqizsan, imirslanasan. Go'yoki dunyodagi bor hamma so'zlarni ota-onamiz, ayniqsa onalar qiziga sovg'a qilib bo'lgan. Bu to'g'rimi? Bu hammada bor-ku. Xuddi mana shu gaplarni eshitib, tana o'ziga olar ekan. Agar bu narsani tana o'ziga olmaganda, bu narsani eshitib, bu narsani tana o'ziga hadya qilmaganida biz kasallik bilan kasallanmagan bo'lardik. Xuddi sigirlar yokida o'sha hayvonlar singari. Men o'zimizni hayvonlarga teng qilmoqchi emasman, aslo, zinhor. Faqatki Xudoyimning xitobi bunda shuki, hikmati shuki, tanamiz bilan o'xshash-ku, organizmlarimiz bir xil-ku. Xuddiki mana hozirgi meditsina tilida organizmlar bir xil-ku. Qanday qilib o'sha havodan nafas olsak, o'sha suvlardan billa ichsaylik, hattoki bizdan ham iflos suvlardan ichishadi ular, lekin ularda hech qanaqa kasalliklar simptomlari ham yo'q. Kasalliklarda o'zi yo'q ularda. Chunki ularda ruhiyati pokiza. Mana shundan bilamizki, biz ana o'sha yoshlikdan olgan travmalarimiz evaziga, yoshlikdan olgan jamiki eshitgan og'riqli, dardli so'zlarimiz evaziga tanamiz u so'zlarni o'ziniki qilmagan. Aytaylik, ivir-siqizsan, ivir-siqib bo'lamiz albatta, yoqimsizsan, xuniysan, hammasini tanamiz o'ziga oladi va undaqa emasligimiz bilan kurashadi va o'zimizni bir umr isbotlashga o'tamiz. Isbotlay boshlaymiz bunda. Isbotlaymiz yoqimsiz emasligimizni, isbotlaymiz bo'yimiz past emasligini, isbotlaymiz chaqqon ekanligimizni, isbotlaymiz epchil ekanligimizni, isbotlaymiz semiz emasligimizni, hammasida isbotlash ketadi va isbot evaziga tana charchaydi va bo'ldi, yetar deydi va bir joyingizdan gul bo'lib rak o'sib chiqadi yokida biron joyingizdan nimadir bo'lib sirroz bo'lishimiz mumkin. Xullas, har bir kasallikni dardi negizi ota-ona va o'zini kechira olmaslikdan kelib chiqadi. Bu jarayonlarni sizlarga ko'rsatib bermoqchiman. Bilaman, bu narsa uzoqlashib ketibdi. Tushuntirib berishim ham kerak-da. Tushuntirib bermasam tushunmay qolasiz. Nimani kechirish kerak, kimni kechirish kerak, qanaqa kechirish kerak, qanaqa jarayon uchun kechirim so'rashimiz kerak, ularni bilib olishimiz kerak. Mana shuning uchun bularni avval darsligini berib, mana undan so'ng sizlarga ozgina meditatsiya qilmoqchiman. Marhamat, eshitinglar va buni o'zlaringizda qo'llanglar. Buni foydasi juda katta, judayam katta. Qo'llaganlaringizda taningiz bildiradi bu narsani. Marhamat, bu narsadan mazza qilib bahramand bo'linglar.